O'yindan keyingi matbuot anjumani unda Nasaf jamoamiz bosh murabbiyi Ro'zi Qulaga berdi, ishtirok etyapti. Dastlab Ro'zi Qulaga shu o'yindan olgan taassurotlaringiz, fikrlaringiz haqida bir to'xtalib o'tsangiz. Avvalo barchaga assalomu alaykum. Anjon jamoasini chiqishdan chiqdim. Keyingi bosqichga chiqqani bilan jamoani tabriklaymiz. Anjon jamoasi bugun katta ishtiyoq evaziga kerakli g'alabani qo'lga kiritdi. Biz qiyin o'yin o'tkazdik. Даже qizil kartochkadan keyin ham g'alaba uchun hujumga e'tibor qaratdik. Oxirgi daqiqada qarshi hujumda darvozamizga gol o'tkazib yubordik. Marhamat. Ko'p narsa kutdik bu o'yinlarda ham Nasafdan to'g'risi. Endi alamli bo'ldi. Bitta savolim shu kubok o'yinlarida Abdulaziz Ne'matovning o'rniga jamoaga bildirdimi? Endi kelinglar, darvozabon ko'p vaziyatlarda bizni qutqarmadi. Buni sababni bilmaylik, ko'rsatmaylik. Yutqizganda jamoa yutqizadi. Agar bugun hujum chizig'imiz gol urganda, balki vaziyat boshqacharoq bo'lardi. Shuning uchun jamoa sifatida biz keyingi bosqichga chiqa olmadik. O'zi kubok uchrashuvida yigitlarimda qanaqadir katta ishtiyoq sezmadim, ko'rmadim. Buni o'tgan o'yinda ham, uydagi o'yinda ham ko'rgan edik, yigitlarga uqtirgandik. Albatta, yo'qotishlar ko'zga tashlandi. Bu narsa bizga yaxshi bo'lmadi, lekin baribir maydonga chiqib, o'z saviyatimizni ko'rsatishimiz kerak edi. Albatta, bu yaxshi natija emas, ko'ngildagidek emas. Men oldin ham aytib o'tgandim, har bir o'yinlarga, har bir oldimizdagi turgan turnirda maksimal harakat qilamiz. Lekin bu shunaqa bo'ldi, biz guruhda qolib ketdik. O'zbekistonga mart oyida o'sha chempionat o'yinida komanda o'ynaganda, umuman ikkilovni solishtirganda qanaqa bir farqi tomonlarni sezdingiz bugungi va o'sha chempionat o'yini doirasida? Ну, ko'p farqni sezmadim. Anjon jamoasi o'sha tartibli o'ynab, katta ishtiyoq evaziga jamoaviy o'yinni yaxshi qo'yyapti. Va albatta ta'kidlab o'tish kerak, o'z stadiondagi muxlislarni qo'llashi bu jamoa uchun katta kuch. Buni amalda ham ko'rsatyapti. Ular jamoaga juda katta kuch beryapti. Sonlar. Rahmat, Ro'zi Qulaga. Rahmat.